Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi va uning joylardagi bo'limlariga bir necha marotaba taqdimnomalar kiritilishiga qaramasdan, ayrim umumta'lim maktablar rahbarlarining mas'uliyatsizligi sabab o'z boshimchalik bilan o'quvchi yoshlarni boshqa viloyatlarga sayohat uchun olib ketayotganligi aniqlanmoqda. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 2-aprel kuni, ya'ni haftaning dam olish kunini mo'ljallab umumta'lim maktabi xodimlari e'tiborsizlikka yo'l qo'yib, mas'ul boshqarmalarga tegishli tartibda murojaat qilmasan, umumta'lim maktabi o'quvchilarini Samarqand viloyatiga sayohatga olib ketish holati aniqlangan. Belgilangan tartib qoidalariga asosan bolalarni tashkiliy tashish uchun ajratilgan avtobuslar hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va uning joylardagi bo'limlar tomonidan transport vositasining texnik holati ko'zdan kechirilishi kerak va yo'lovchilar soni avtobusning o'rindiqlari sonidan oshmasligi zarur. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 22-may kungi 424-sonli qaroriga asosan viloyatlar aro, shaharlar aro, xalqaro va turistik yo'nalishlar bo'yicha avtobuslarda yo'lovchilarni, shuningdek, bolalar guruhlarini, umumta'lim maktablar va o'rta maxsus ta'lim muassasalari o'quvchilarini tashish faqat maxsus jihozlangan xizmat avtomobillari, ya'ni avtobuslardan foydalangan holda ichki ishlar organlari hamkorligida amalga oshirilishi belgilab berilgan. Yuqoridagilarni inobatga olib, umumta'lim maktablar va o'rta maxsus ta'lim muassasalari o'quvchilarining ekskursiya qilish, turistik ekskursiya qilish safarlarini tashkil etish uchun ta'lim muassasasi ma'muriyati jo'nab ketish sanasini, yo'nalishini va jo'nab ketuvchilar sonini ko'rsatgan holda tegishli ravishda tuman shahar xalq ta'limi bo'limiga yoki o'rta maxsus ta'lim boshqarmasiga murojaat qilib, ruxsatnoma olinganidan so'ng hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga bildirish xatlarini jo'nab ketish sanasigacha 3 ish kunidan kechikmay xabardor qilish lozimligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Avtobuslarga belgilangan tartibdan ortiqcha o'quvchilar olganligi hamda salon ichiga qo'shimcha o'rindiqlar joylashtirganligi va texnik holat ko'zdan kechirilish davomida kamchiliklar aniqlanganligi sabab dalolatnoma rasmiylashtirilib, belgilangan tartibda davlat raqam belgilari yechib olindi hamda avtobus haydovchilariga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.